Kötü. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana bitta mebel zakazimizda tayyor bo'ldi. Xo'p, bu zakazimizni mashina bozori narigi beti, Ahmad Oltin jo'jadan ichkariga kirganda uchastkalarda qilib berdim. Xo'p, bu zakazimizni bundan oldingi eski Sergeliga qilib berdik. Prixodka bilan Kofani o'sha okamlarni uchastkalariga yana qilib berdim. Aytdim, buni videoni ko'rsanglar, oldingi videoni ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, bu qaranglar, zina, zinani tegi shikob qilib berdim. Bu yerda eshikdan chiqib, bu yerda zina, ikkinchi tarafga chiqib ketdim. Shikobimiz, materiallarimiz hammasi MDF'dan. Mexanizmlarimiz GTV mexanizmi hammasi tavchi. Birinchi mana hamma. Kichkina polkachamiz endi, shikobchamiz bular hammasi. O'zi tortiladi tavchi mexanizmi mana. Bitta qutisi shunaqa. Bitam kak mana bu tumunchiga kiyim kechak taxlash uchun qo'yilgan. Xo'p, bu yerda yana bitta narsa ko'rsam, hozir eng qiziq narsasi bor edi. Tavlab ko'ra olaylik. Xo'p, bu yerda mana vejirkamiz. Kak kirib, bevaron kiyim kechaklarni taxlab ilib pastga ham polka qilib berganmiz mana. Ilmam yo'g'imizni ham xuddi shunday qilib oq vejirkani qo'yganmiz. Betga ham kiyim kechak bu narsa taxlab ilib bemalol foydalanishsa bo'ladi. Eng qiziq narsa mana bitta. Mana qaranglar. Mana kraslar. Bu yerda yana qut bor, yo'l. Ichkarida. Yaqqa ham bemalol narsalarni taxlashsa bo'ladi. Sandu, pandu, ko'rpacha, morpacha va kam ishlatiladigan narsalarni taxlashsa bo'ladi bemalol. Oqirib qo'yib. Shunaqa zakazlar kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib olasizlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.